Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil vaadil amin. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una ve anfa'na bima allamtana ve zidna ilma. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna tiba'a ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته برادرلار الاعلى ismini boshlagan edik bugun ikkinchi darsimiz الاعلى ismining ma'nolaridan yaratish va tasarruf qilishning komilligi استعذ بالله فتبارك الله احسن الخالقين Bas, eng güzel yaratuvchi Allah barakatli büyüktür. Mu'minun surasidan. Allah Azze ve Celle yaratuvchi bo'lgan zot. İnsan ise yasovchi. Allah yaratadi, insan yasaydi. Yaratuvchi degani bir narsani yo'qdan paydo qilish. Va mana shu narsaning misli bo'lmaydi avval. Demek Alloh taolo yo'qdan bor qiladi va mana shu narsaning misli bo'lmagan avval. Ama insan yaratuvchi deb bo'lmaydi. Biz dedi ilmiy izlanishlar olib borib paxtaning vilka chidamli bo'lgan manaqa navini yaratdik dedi. Bekalar aytibsan. Terminologiyada bu yaratdik dedi. Birodarlar yaratdik degan so'z faqat Allohga yarashadi. Yaratdi degani faqat Allohga yarashadi. Bandalar yarata olmaydi. Bandalar yasaydi. Bir narsani bir narsaga qo'shadi, bir narsa chiqadi. Va bu chiqqan narsaning avval bir misli bo'ladi. Bu sal boshqacharoq, lekin avvalgiga o'xshagan bo'ladi. Demek yaratdi degan so'zni insonga nima qilib bo'lmas ekan, ishlatib bo'lmas ekan. Inson yasaydi, Alloh yaratadi. Alloh azza va jalla o'zining yaratgan mahluqotlari bilan odamlar o'zlari yasagan narsalarni taqqoslashlikka izn berdi. Nima uchun? Alloh taolo o'zini san'ati, qudratini odamlarga bildirib qo'yish uchun. Bandalar kim u? Alloh kim? Tushunish olsin bandalar. Shuni bilishligi uchun, farqlashligi uchun. Mana insonning jasadida buyraklar bor. O'zbekchasi nima bo'ladi uni? Pochka, toshna. Chunki buyrak desiz, ba'zi bir odamlar tushunmasligi mumkin. Pochka. Insondagi mana shu pochkani oling. U mana shu insondagi qonni aylantirib tozalab berib turadi. Endi xuddi shu vazifani bajaradigan inson yasagan sun'iy buyrakni, sun'iy pochkani tasavvur qiling. Ko'rganmisizlar o'sha sun'iy pochkani qanchalar katta bo'lishini? Odam bolasi yasagan. Stolda keladi. Xaladenikda keladi. Avvalgilari undan ham kattaroq bo'lgan. Endi mana shu insonning qonini tozalab turishligi uchun, filtrlab turishligi uchun Alloh taolo insonga ato qilib bo'lgan buyrakni tasavvur qiling. Borligini ham bilmaysiz. Ishlayotganini ham sezmaysiz. Uxlayapsizmi, yuguryapsizmi, yiyapsizmi, o'tiribsizmi farqi yo'q. Ovozi ham chiqmaydi. Mana solishtirib ko'ring. Men mana shu pochkasi ishdan chiqqan odamlarga qilinadigan muolaja o'sha dializ deydimi deydi? Dializ quyadi. Haftada 2 marta, 3 marta boradi. O'sha stolida yotadi. 3 soat, 4 soat holatiga qarab 5 soatgacha yotadida qonini o'sha dializ bir tozalab beradi apparat. Sun'iy pochkalar. U ham 100% tozalamaydi. Tushunyapsizlarmi? Nima degani bu? Alloh taolo nimaga meni yaratgan narsam bilan o'zing yasagan narsangni solishtirib ko'r deyapti. Allohning qudratini, Allohning azamatini, Allohning yaratishdagi mukammalligini ko'rib olishimiz uchun. Biz o'ylab ham o'tirmaymiz-da, to'g'rimi? Ey birodarlar, biz agar o'zimizni jasadimizda turgan Alloh taoloning mo'jizalariga qarasak, tashqaridagi mo'jizalarga qarashga hojat qolmaydi. Shuning uchun hadisda aytiladi, "Man arofa nafsahu arofa robbahu." Kim o'zini tanisa nafsini, o'zini tanisa kimligini, Robbisini albatta taniydi. Biz o'zimizni taniymizmi? Odam bolasini ko'zi bilan eng oxirgi rusumdagi fotoapparatni taqqoslab ko'ring. Taqqoslab bo'lmaydi. Odam bolasi ixtiro qilgan robotni ko'ring-u, uni qarshisidagi chivinni ko'ring. Chivin.
rızkını üçü yürüp özü topu biydi. Allah yazıp koyan rızkını üçü yürürken Allah berirdi onge. Onge zarat gem kereyemez. Onge perihadni gem kereyemez. Onge şitekerem kereyemez. Rızkını topu biyip üçü yürürdü. Estağfirullah. Sun Allahillazi atqana kulla şey. Bu barcha narsani puxta qilgan zot Allohning ishidir, Allohning hunaridir. Yaponiyalik bir olim, mana shu robot ishi yasaydigan bir olim islomda qabul qilganligi haqida gapiriladi. Sabab deb so'rasa, o'zini 2 yashar qizchasini qo'llarini, kaftidagi barmoqlarini harakatini ko'rib turib, o'zini yasagan robotlarni ko'rib turib, Allohni tanishiga shu narsa sabab bo'lgan deydi. Mahlukatlar kamil suratda yaratılıbdi mi? Demek yaratuvchining tasarrufi ham kamilligiga dalolat qiladi. Bir xil yasalgan ikkita bir asbob deylik. Haligi yasalgan narsani qarab turib, yasovchisini ko'rmasangiz ham baho bera olasiz yasovchi ustasiga. Yasagan ishini puxtaligiga, tekizligiga, chiroyligiga qarab turib, mana yasagan odam ustaroq ekan, mana bu iplamachiroq ekan o'zimizga o'xshagan deysiz. Ya'ni siz yasalgan narsaga qarab turib, ko'rmasangiz ham yasovchisini bahosini bilyapsiz. Endi siz Alloh azza va jallani yaratib qo'ygan bu borlig'iga qarang-da, yaratuvchi qanchalar qudrat egasi, qanday bir komil zot ekanligini bir fikr qilib ko'ring. Alloh taolo nima yaratgan bo'lsa, ular mükemmel kılıp yaratıldı. Allah'ın sanatını kamil ekenliğini gördünüz mü? Demek onu tasarrufunu hem kamil deyip koyuyorum. Ben şu dersimizi başta ettik ya. Allah da olan hemen işi kamil adaletli. Mutlak adaletli. Ama küçük kuvvetke tolgen 35-40'a kirgen yiğit özünü karıya atasını södere vurup getirkenini körgenizde bu işte kanaka bir adalet var. Bu işte kanaka kamillik var. Otasiga zulm qilib urib tursa, Alloh shunga izn berayotgan bo'lsa, qani bu yerdagi hikmat deb turib, ularning hayotidagi, ota-bolaning hayotidagi oxirgi seriyasini ko'rib turib baho beryapsiz. Siz avvalgi seriyalarni ham surishtiringda. Bu kalta yeyotgan bolasidan oqsoqol o'zi qanaqa bo'lgan? Qanaqa inson bo'lgan? Otasiga qanaqa muomala qilgan? Qanaqa pul topgan? Qanaqa tarbiya bergan? Bolasini nima bilan boqqan? Agar avvalgi seriyalardan xabardor bo'lsangiz bu odamni bugungi seriyasidagi ishni komil bo'pti, adolatli bo'pti, mukammallik bo'pti deb aytasiz. Tushunarlimi? Shuning uchun hayotda bo'layotgan ba'zi ishlarni ko'rib turib, Alloh nimaga izn beryapti shunga bo'lishiga? Alloh ko'rmayaptimi? Alloh bir shu narsaga bir rozi bo'lyaptimi degan savollar kelsa, hozirgi misolda ummatda hozirgi kundagi ahvoli achinarli birodarlar. Shundaymi? Shunday. Endi qanday musulmonlar shunday bir hol bo'lish kerak, axir Allohni suygan bandalari ular desa, hozir gapni aytamiz. Ummatda 50 yil, 100 yil u yoqdagi hayotiga qaranglar-chi. Bugungi kunimiz o'sha avvalgi qiyob yashab o'tgan kunimizni mevasi bo'ladi, samarasi bo'ladi. Alloh komil zot. Alloh azza va jallaning hamma ishida mo'jiza bor. Osmonlarni yaratishida, parandayu darandalarni yaratishida, o'simliklar, insonni yaralishida ulkan mo'jiza bor. Alloh taolaning har bitta qilgan ishi, har bitta yaratgan narsasi mo'jiza birodarlar. Shuning uchun aytiladi, Alloh taolaning buyukligiga dalolat qiladigan oyatlar 3 xil bo'ladi. Kavniy oyatlar, takviniy oyatlar, Qur'oniy oyatlar. Kavniy oyatlar bu Alloh taolaning mahluqotlari. Qarang, koinot jim turadigan Qur'on deyiladi. Mushaf gapiradigan Qur'on deyiladi. Rasululloh tirik Qur'on deyiladi. Qur'on 3ta deyiladi. Koinot jim turadigan Qur'on, qarasiz Alloh tanitadi, fikr qilsiz. Gapiradigan Qur'on bu qo'limizdagi mushaf. Endi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hayoti birodarlar tirik Qur'on. Kavniy oyatlar Allohning yaratgan mahluqotlari, takviniy oyatlar Alloh taolaning ishlari, Qur'oniy oyatlari bu Qur'oni Karim birodarlar. Biz Allohni zotini idrok qila olmasligimizni tan olishimiz kerak. Allohni qanaqa zot ekanligini idrok qilishlikka aqlimi quvvati yetmaydi ekan deb tan olishimiz kerak. Shunda qalbimiz xotirjam bo'ladi. Inson ojiz. Allohni zot haqida fikr qilishi mumkin emas.
Belki Allah'ın mahlukatları hakkında fikir kısın. Çünkü Allah'ın zatını idrak kıla olmasligini idrak kılışın, Allah'ın zatını idrak kılışındır. Allah'ın zatını idrak kıla olmasligini idrak kılışın, Allah'ın zatını idrak kılışındır. Allah'ın kanakaligini aklımge sığdıramayman eken dediğimi Allah'ını tanıpsan. Üçüncü Allah da Allah, mahlukatlarım hakkında fikir kılıyorlar, beni zatım hakkı demez de yaptı. Mesela insanda aklını tarazı yokşatsa buladı. Bana şimdi keladigan, tille tartadigan tarazı var, tille bazarda. Bir gramda 10 gibi olup tart verirdi, milli gram deydi. Bu yarım kilo geçer tartadı. Bu niye matını mı? Tarazı. Ken bana o hül meyve satadigan kökelerimiz, 200 kilo, 300 kilo kaplayıp kertişkeni tartadigan asbab diye matı, tarazı. Endi o'sha katta yük maşinanın üstünde kömürü bilen tartadigan asbab diye matı, tarazı. Hammasi tarazı. Lekin o'sha bir maşina, katta yük maşinadagi kömürünü tilla tortadigan taroziga qo'ysa nima bo'ladi tarazı? Chegarasi bor ekanmi? Eng zamonaviy rusumdagi maşinasiz har qanaqa bir bezdorojiyadan olib yuradi. Qing'ir qishlardan olib yuradi, tog'da oldiga kelganda to'xtaydi. Suvda oldiga kelganda to'xtaydi. Birodarlar, inson o'zini aqlini ojiz ekanligini tan olsa, Allohni topadi. Ruhini nimaligini bilasanmi inson bolasi? Mana o'zining ichingda turgan ruh o'rgana olmaysan, bila olmaysan. Wa yas'alunaka ani ruh qul ar-ruhu min amri robbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ey Muhammad alayhisalom, sizdan ruh haqida so'rashadi. Ayting, ruh robbim ilmidan. Sizlarga juda ham oz ilm berildi. Xulosa, Allohning zotini biz idrok qila olmas ekanmiz, aqlimizning quvvati yetmas ekan deb tan olsak, jonimiz orom oladi. Biz to'g'ri yo'lda turgan bo'lamiz. 3ta doira. His qilinadigan narsalar doirasi, aql yuritiladigan narsalar doirasi, xabarlari kelgan narsalar doirasi. His qilinadigan narsalar doirasi. Nima bu? İnsanda bana his kılıçlık organları var. 5'te. Körüş, eşitiş, hid biliş, tam biliş, hararatın his kılıç. Bana şu azalarımız bile his kılamız. Bana şu nesalarını idrak kıladırken asbablarımız, his organlarımız. Demek biz his kılıç azalarımız bile idrak kıladırken nesalarını özüyen boladı, ziyen boladı. Mesela körümüz, eşitimiz, hidini sezemiz, tamını bilemiz, hararatını sıkılamız. Közümüz körüp durup da, kulağımız eşit durup da, kolumuz bile üşeyemiz. Onu izleyen var, özleyen var. Bu dairedeki işancı vasıtası, his kılıç organları. İkinci daire, akıl yürütüledigen nasalar dairesi. Bu dairedeki nasalarını özü körünmeydi ama izi var. Aklınızı bilen top balasız. Özünü körmeyemsiz, lakin aklınızı bilen top balasız. Bu dairedeki nesalarına idrak kılıçdaki asbabını meyken? Akıl eken. Özü yok, lakin izi var. Mesela tuprağda üstüde gıldır edizler durdu. İzge karab durup, ana kaytarsız. Bir yönden ne ötüptü? Maşine ötüptü. Maşine bağ mı? Yok. Kayağından bildiniz maşine ötkeni dese, izleden deysiz. Bu aklınızı bilen top balasız nesalar. Endi izini keyniye, tarlaya karab durup, maşinanı, yük maşini ya ki yengil maşinlerine aytasız. Yerde teze yatıptı. Demek bir yerden, aklınız ayeti yaptı ki bir yerde sigir ötkendi yaptı. İkinci daire, akıl yürütü adıgan nasalar dairesi. Birinci daire, kıs kılın adıgan nasalar dairesi, bularını özüyen var, ziyen var. Bu nasalarda kıs kılıçlığı da bizi beşte kıs azayımız işliydi. İkinci daire, akıl yürütüldüğü nasalar dairesi. Onda izi var, özü yok nasalar hakkında. Bu dairedeki nasalarda idrak kılıç asbabı? Akıl. Çünkü ayetimiz de Allah Ta'ala'nın körüş mümkünmez. Allah Ta'ala'nın yaratıp boyayan nasaları bana şu izler. Öz özüden mükemmel bir kamil suratı yaratılan yer şarı, ondaki tağlar, ondaki daryolar, daraklar hılma hıl. Bunlar öz özüden yaralıp koyan dese, akıl kabul kıladı mı şunu?
Milyon yıllar neticesinde bitti dedi, kiletke payda var yani. Ken kiletke ikiye bölündü dedi. Ken üçge bölündü, törge bölündü, harapski insan payda oldu dedi. Başını karayın da boş çatak özü. Dengizde su dedi, varıp da takka uğruldu dedi, taşka şundan dedi, mikrop payda oldu dedi. Hop, öşetten başlayıp da historiyasını, boşuma Darwinistler. Soval, su kadan keloğdu. Tak kaçan payda oldu. Boldu toxtaysiz. Bu xudosizlarning falsafasi xudosizlarning ordiga qo'yayotgan hujjat dalili puf deganga yaramaydi birodarlar. Shuning uchun aytamiz, biz Alloh taoloni ko'rishimiz mumkin emas, ko'ra olmaymiz. Ko'zlar idrok qila olmaydi, ammo aqlimiz bilan Allohni topishimiz mumkin. Shuning uchun Alloh taolo yuzlagan oyatlarda aql yuritmaysizlarmi, tadabbur qilmaysizlarmi, tafakkur qilmaysizlarmi deb siz bilan bizga xitob qilgan. Aql ishlatishlik kerak. Alloh taoloni zotini idrok qila olmaymiz, ammo aql yuritib uni borligini bilamiz, sifatlarini, qudratini taniymiz. Al aqlu murtabitun bil voqi. Aql voqelikka bog'langan bo'ladi. Aql voqelikka bog'liq bo'ladi. Bundan 100 yil, 200 yil burun yashagan odamga mana shu 10 taxonada turgan kitobni hammasini mana shunday jihozga joylab qo'yish mumkin bo'ladi desa, 200 yil burun yashagan odam qabul qilarmidi? Aqli qabul qilarmidi? Qabul qilmasdi. Endichi? 100 minglagan kitobni tirnoqda keladigan fleshkaga joylab qo'ysa bo'ladimi desam, hozir ha deysizlar. Demak, u davrdagi odamlarning aqliga bu narsa to'g'ri kelmasdi, ammo hozirgi davrdagi odamlarning aqliga to'g'ri keladi. Shuning uchun aql voqelikka bog'liq bo'ladi. Agar 100 yil burun, 200 yil burun yashagan odamga okeanda yo'g'ida turgan odam bilan ko'rishib gaplashish mumkin desa, qabul qilarmidi? Seni jinnilikda ayblardi. Ammo hozir aql bu narsani qabul qiladi. Demak, aql nima ekan? Demak, aql voqelikka bog'liq ekan. Xulosa, ilm rivojlanishi davomida avvallari aqlga sig'magan narsalar keyinchalik aqlga sig'adigan bo'lib qoladi. Aql voqelikka bog'langan degani ma'nosi shu. Odam oyga qarab uchadi, dengizga sho'ng'ib, haftalab oylab yusutoyda qolib ketadi, keyin tirik chiqib keladi. Onani qornidagi balani o'g'il bola, qiz bolaligini aytish mumkin degan gaplarni aytsa, odamlar avval qabul qilmasdi. Ammo ilm fan bu narsani aqlga sig'ishligini mana ko'rsatib berdi. Birinchi doiramiz his qilinadigan narsalar doirasi 5 ta his qilish a'zoyimiz bilan ishlatamiz bu yerda. Birinchisini o'zi ham bor, izi ham bor. Ikkinchi doira aql bilan topiladigan narsalar doirasi, aql bilan yuritiladigan doiradagi narsalarni o'zi yo'q, izi bor. Bu doiradagi asbob nima ekan? Aql ekan. Endi 3-chi doiramiz xabarlari kelgan narsalar doirasi. Bu ma'lumotlar deyiladi. Bu eng mushkula bo'lgan doira birodarlar. Chunki bu doiradagi narsalarni o'zi ham yo'q, asari ham yo'q. O'zi ham yo'q, izi ham yo'q. Nima u? Qaysi narsalar desa, qiyomat alomatlari. G'ayb olami. Qiyomatni kim ko'ribdi? Asari ham yo'q, o'zi ham yo'q. Farishtani kim ko'ribdi? Asari ham yo'q, o'zi ham yo'q. Endi bu doiradagi narsalarni idrok qilishlikdagi asbob qaysi? Ishonch. Iymon deyiladi. Birinchi doira his qilinadigan narsalar, ikkinchisi aql bilan topiladigan narsalar, uchinchisi rost xabarlar doirasi. Mana shu uchala doirani birodarlar birini ikkinchisiga aralashtirmaslik kerak. Shu uchala doiradagi narsani farqlab olsangiz, sizni biro iymon e'tiqodingizni shubhaga sola olmaydi. Agar uchala doiradagi narsani idrok qilib oladigan bo'lsangiz, qalbingiz taskin topadi, ishlar o'rniga tushadi. Oxirat kunini dalili Alloh taoloning bizga bergan xabarlari. Dunyo ishlarini his qilasiz. Chiroyli mashinangiz ko'zga ko'rinadi, yangi imoratingiz ham ko'rinadi, mazali taomni tatib ko'rasiz, xushbo'y atini hidlab ko'rasiz. Ammo oxirat, jannat, do'zax haqida kelgan narsalarni avvalgi ikkita narsa bilan topa olmaysiz. His ham qilmaysiz, izini ham ko'rmaysiz. Mo'minning mo'minligi ham shunda-da.
O hayvan ham ko'zi ko'rgan narsaga ishonadi-da. Valal ahiratu khayrun laka minal ula. Ey Muhammad aleyhisselam, albatta ahiret siz uchun dunyodan yaxshiroq dedi. Shu yerda iymon e'tiqodi yo'q odam, oxiratga iymon keltirmagan odam naq turgan dunyo qada-yu, sizlar aytayotgan yo'q, bo'lishi mumkin, mumkin bo'lmagan narsa qayerda deydi. G'aybga iymon keltirishlik birodarlar ulug' narsa. Uchta dorini gaplashyapmiz. His qilinadigan, aql yuritiladigan va ishonchli xabarlar doiralari. Faras qiling, Bishkekka qarab ketyapsiz. Perevalda avvalgi yetganingizda mashinangiz bilan yozib qo'yibdi. Ko'chki bor. Qor surilgan, yo'l to'silgan, ortingizga qayting. Nima qilasiz? Hali ko'rmadingiz. Nima qilasiz shunda? Qarang-da, o'sha qor ko'chgan yergacha hali 20 km bor. Shuncha yo'l ochiq, nima qilasiz? Albatta ortingizga qaytasiz. Nima uchun? Ishonchli xabarda topganingiz uchun. Ana shu ikki og'iz gap sizni orqaga qaytardi. Mana shu narsa g'aybga ishonish deyiladi. Tushunalingmi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alif lam mim. Zalikal kitob la rayba fi hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim. Haq ekanligiga hech qanday shak shubha bo'lmagan ushbu kitob g'aybga ishonadigan, namozni to'kis ado etadigan va biz rizq qilib bergan narsalardan infoq ihson qiladigan taqvoli kishilar uchun rahbar yo'lboshchidir. Uchta narsa aytilyapti. G'aybga ishonadi, namoz o'qiydi, infoq qiladi. G'aybga ishonadi, o'shuning uchun namoz o'qiydi. G'aybga ishonadi, o'shuning uchun qaytib kelmasa ham savob joyiga sablavoraveradi. Chunki nima qiladi u? G'aybga ishonadi. Birodarlar, g'aybga ishonishlik juda katta narsa. Masalan, bir odamga infoq ihson qil, Alloh ziyoda qilib beradi desa, ishonmaydi-da boyiga sodiq xabarga. O'shuning uchun undan ko'ra ushlab turaman pulimni o'zim bilan deydi. Ammo Alloh taolay aytayapti hadis qudusida. Ya ibn Adam, anfiq unfiq alik. Ey odam bolasi, infoq qil bandalarimga. Men ham infoq qilaman desa, g'aybga ishonmaydi-da u. O'shuncha infoq qila olmaydi. Va kechasi bir 40 kun tahajjud o'qi, hayotingdagi o'zgarishni ko'rasan desa, ishona olmaydi. Allohumma inni a'udubika minal hammi wal hazan va a'udubika minal ajzi wal kasal duosini o'qiganda bir ixlos bilan, Alloh qarzlaringdan najot beradi desa, undan ko'ra bir 50 dollar ber deydi. Ammo mo'minda farqchi. G'aybga ishongani uchun namoz o'qiydi, g'aybga ishongani uchun qiylanib topgan pulini nima qiladi? Uy domla deyapti bir hoja akamiz. Bir 15 yillar bo'lib ketdi. O'tib ketdi odamlar rahmatli bo'lib. Masjidga pul sarflaganimdan beri deydi, aslatga qolmayapti tovarimda deydi. Mana endi ko'ribdi. Mana endi ko'ribdi, his qildi-da, aslatga qolmayapti. G'aybga iymon keltirish birodarlar, seni oqilliging va ulug'ligingga dalolat qiladi. Fa robbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Parvardigoringiz nomiga qasamki, albatta ularning barchasidan qilib o'tgan ish amallari haqida so'raymiz. Zolimlar zulm qilyapti, jazosi olmay ketyapti bizning ko'zimizda. Bizning nazarimizda. Mazlumlar zulmni ko'rib turib, yana o'zini yurtida bir musibatlarga qolib turgan aybdor bo'lib turibdi. Ko'rib turibmiz buni. Shunda qolib keta olamikin deysizda. Alloh taolay aytyapti, Robbingizning nomiga qasamki, albatta ularni hammasidan qilib o'tgan ishlari haqida aniq so'raymiz deyapti. O'shuning uchun mo'min odam xotirjam bo'ladi, unga biroz zulm qilsa, haqqini ola olmasa, haqqini yeb ketsa, qiyomat bor u deydi. Aka deydi, usta. Aka xon deydi. Men siz bilan qirqishib tolashganim, toqatim ham, kuchim ham, vaqtim ham yo'q. Bersangiz dunyoda olaman. Bermasangiz qiyomatda olaman, lekin aniq olaman, xotirjam bo'ling deydi va ketaveradi. Va xotirjam keting o'zingiz. No ilojlikdan aytib qo'yib ichingiz o'tdi. Yo'q, aytdingizmi? Endi bersa olib kelsa dunyoda olasiz, bo'lmasa qiyomatda aniq olasiz. Boyagi odam agar qiyomatda umidi bo'lsa, olib borib beradi pulingizni. Alloh aytdi, birodar, sen ishonding, g'aybga ishonding. Oxiratni ko'rmasang ham ishonding, eshitmasang ham ishonding, rost xabarni nima qilding? Tasdiqlading. Sabbih isma robbikal a'la. Ey Muhammad alayhisalom,
eng oliy zot bo'lmuş Parvardigoringizning nomini poklang. Allohning komilligi mutlaq, insonning komilligi esa nisbiy. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi.